Yaxshilab qaranglarchi, o'lganmikan? Hop o'lar. Nafas olyapti, 100% o'lgan. Ish qilib ayyorlik qilmayaptimi? O'lgan, o'lgan. O'lgan. Ketdik endi. Yo'q, yo'q, bir minut, xotinim telefon qilyapti. Ha, xotin. Ha, urushdamanmi? Ya urushda nima qiladi? Urushadi-da, xotin, nima deganing u? Ya o'ynab yuribmanmi man? O'ynab yuribmanmi? Nima ishonmaysan? E, qiziq ekansan. Hozir mana. Gapirib yuboringlar. Ha, yanga. Ha, gapiring, normalniy gap. Ha, keling, xavotir olmang, eringiz urushda. Bo'ldimi? Ishondingmi endi? A qaytaman onasini emasa shu urushdan omon qaytsam qaytaman. Bo'ldi, o'ldiravringlar onasini. E, ahmoqsan-da, ahmoq. Shu 5 minut telefonni ko'tarmaganingda o'lgan deb o'ylab biz ketyaptik, ha? Ha? Hozir telefonni ko'tarmasam, xotinim meni o'ldirardi. Xotinni qo'lida o'lgandan ko'ra nemis qo'lida o'lganim ma'qulmi? Ha, otinglar. Yo'qdan otma, mana yerdan ot, nasmert o'lay. Peshanadanmi? Ha, mana shu yerdan ot. Ay!